Kozim. Zikr. Baxtiyor. Rasulvoy qaryapti. Karim. Karim. Qodir. Albatta, go'mboq bor. O'zim o'xshatmadim. Ko'z mana qanaqa ko'z eganim yo'q. Najim. Qodir. Zahira. Boshqa chiqmaydi. Farida. Yo'qolib ketmasin. Mana beruvchi bu bog'chami? Ha, bu bog'cha. Bog'chada man yo'q bo'lganman. Taniyman bolalarni. Tug'ilmagan edi. Bola bo'lishmaydi. Rasmni tushirman. Chiqmaganmiz. Nima qilamiz? Mana. Bahodir har yili 10 ta mashina telefonga olasan dedi, bittani ham rasmini Men aytmoqchi edim. Qani bog'cha? Ha, rasm ishdan chiqarmagan. Oldingmi? Bering, Qani bitta ko'raychi. Nevaralar o'xshagani bormi? Ko'zini kerak edi bizga. Tashlanayapsan. Boshqacha aytdim, ko'rib. Ko'rayotamiz. Biz ko'rayotamiz. Kimniki o'zi bu? Marhabo tarbiyachin bo'lgan payt bo'lsa kerak, a, Mahmuda? Bilmadim, anaqa. Chunki yo'l o'sha payt. Katta akalarimiz ham. Rahmatmi?